To'xtamay yuguryapti, siyapti. Aha. Tez siyapti. Necha marta boryapti bir kunda? Ko'p. Ko'p a? Yana nima shikoyat bor? Shu. Buyraklar, ikkala buyrak ham ishlayapti. Mana tomirdan dori jo'natib qilganda, ikkala buyrakdan ham kontrast ajralib, ho'qqa tushyapti. Bu yerda buyrakda ish faoliyatini aniqlash maqsadida yoki buyraklardagi nuqson yoki obstruksiyalarni aniqlash maqsadida qilingan. Bu yerda hech qanaqa muammo yo'q. Mana bu tekshiruvda. Hozir sizlar bitta CD analiz topshirasizlar. Qani CD ko'raylikchi. CD'ning miqdori qancha? Ozgina siyapti. Bir kunda ko'p siysa ham. Si bo'lgandan keyin ham yana hojatga borgisi kelaveradi. Bo'ldi. Sizlarda shu bolangizda qovoqni qisqaruvchanligi oshib ketganda, buni tibbiyotda giperaktivniy mочевой puzir deyiladi. Ya'ni qovoqni qisqaraveradi. Sal ozgina CD bo'lsa ham qisqaraveradi. Shuni hisobiga bola tinmay hojatxonaga boraveradi. Bitta davosi bor. Bu hozirgi kunda bitta tabletka bilan yaxshi bo'ladi.